ayrim ta'lim yo'nalishlarini oligohdan texnikumga berishi lozim. Misol uchun iqtisodiyot universitetida 4 yil o'qitiladigan turizm menejmenti, reklama ishi, mehnat muhofazasi degan yo'nalishlarni bemalol bersa bo'ladi texnikumlarga. Transport universiteti va Andijon mashinasozlik institutidagi avtomobil servisi yo'nalishlarini texnikumlarga o'tkazish bo'yicha yetarli baza mavjud. Bunday kasblar o'nlab topiladi va buni o'ylash kerak. Shu bois texnikumlari mavjud 62 ta oliygoh rektorlari 2 oy muddatda oliygohlarda o'qitilayotgan kamida 60 ta yo'nalishlarini texnikumlarga o'tkazishsin. Texnikumlarga o'tkaziladigan ta'lim yo'nalishlari bo'yicha o'quv dasturlarini va darsliklar bilan ta'minlasin. Texnikumlarda o'zining kafedralari, filiallari va o'quv laboratoriyalarini tashkil etish kerak. Kelgusi yil 1 yanvardan boshlab oliygoh kengashlari ilmiy darajasi bor texnikum o'qituvchilarini ish haqini oliygohlarga tenglashtirib beriladi. Ilmiy darajasi bor texnikum o'qituvchilarining ish haqini oliygohga birlashtirmasak, hech qachon texnikumga borib hech kim ishlamaydi. Manfaatdor bo'lmaydi. Texnikumlarga bo'lgan yondashuvlarni o'zgartirish kerak. Ular oliygohlarga kirishni oson yo'li emas, murakkab kasb beradigan mehnat bozorida raqobat qiladigan tizim bo'lishlari kerak. Shuning uchun texnikumdan oliygohga imtihonsiz kirish mexanizmlari kelgusidan bekor qilinadi. Kollej va texnikumlarda o'qish uchun davlat grantlari va ehtiyojmand oila a'zolari uchun subsidiyalar ko'paytiriladi.